Assalomu alaykum. Tuzukmisizlar, do'stlarim? Sog'liklar qandoq, sog'liklar? Nasi kelib qoldi. Yengillik. Sizlar shundoq ko'rsatich. Yoqsa kelaverasizlar. Manzilimizni bilasizlar. Abisaxiy Center 2-etaj B20 Fiorenti Milano do'koni. Lekin chempion narsalarni olib kiradi. Hech kimda yo'q narsalarni ko'rasizlar. Hamma so'ragan narsalar bo'ladi bizda. Mana shunaqa narsalarni ko'rganmisizlar, o'rtoqlar? Mana futbolkani qaranglar qanaqaligini. Yangi modellar. Yoqalarini qarasanglarchi bularni. Voy, yirtib yuboradi yoqalarni. Tikilishlarini qaranglar akalarim. Chempionmi? Mana bunaqa tikilgan ekanda. Ikkita yoniga. Lekincha o'rtoqlar materiali umuman zo'r ekan, palas ekanda materiali hozir bu yerda telefonda ko'rinmayapti. A так lekin o'zi materialini o'zi вообще dahshat ekan. Jinnisi короче. Mana buni qaranglar endi mana. Mana hamma so'radi mana shu narsani. Qani endi bir kelinglarchi, bir ko'rayman sizlarni. Mana cho'ntakli mana, cho'ntagi bor. Cho'ntagini oldilariga ham такой bir materialda qo'yilgan, ana gofra materialdan tikilibdi. Lekin materiali bor-u. Rostdan aytaman sizlarga, вообще o'zgacha ekan. Chempion desanglar ham bo'ladi materialini. Такой нежный ishlanganda. O'zidachi shunaqa yumshoq yuradi. Mana bu cho'ntak bo'ladi. Kattakon cho'ntak ekan. Qani telefonimni solib qo'ychi. Ha, telefonim mana ichiga kirib ketdi. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa kelaverasizlar. Mana sizlarga bazoviyni zo'r ranglisi. Hech narsasi yo'g'i kerak deysizlar-yu, mana shu narsa. Zo'r rang. Rangi ham такой muslim rang. Nima deyiladi bu? Yalpizmidi? Yalpiz rang bu. Qimmat rang. Lekin chiroyli futbolka ekan. Buni sotganman, lekin men jigarrang ranglarini. Mana bu kelgan mana oppoq bazoviysi keldi. Hech qanaqa yozuvi yo'q. Toza oppoq bazaviy ultra холодок material bo'ladi. Yumshoq. Короче, ustinglarda borligi ham, borligi ham bilinmaydi. Hozir shular moda bo'lyapti, mana shunaqa materialli narsalar. Yaxshi sotilayotgan narsalar shular. Bilasizlar, o'rtoqlar, kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, adresimizni bilasizlar. Lekin mana bu narsa ham zo'r narsa ekan, o'rtoqlar, mana bular qolmayapti, lekin mana shundan ko'ring. Mana bu Leninga o'ziniki XB bo'ladi. 100%lik. Качество si вообще bomba. Законный ishlab qo'yilgan. Charchamanglar, hammanglarni Allohga omonat topshirdim. Xudo xohlasa, kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, shu yerga kelsanglar, mani o'zim hozir borman, shu hafta Xudo xohlasa shu yerdaman. O'zim законный narsalarni ko'rsatib, чётко bir narsalarni o'zim narxlarni законный qilib beraman. Lekin yaxshi kelaverasizlar. Allohga omonat, sizlar o'zinglarni ehtiyot qilinglar.